Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Do'stlar, bugungi dasturimiz har doimgidek janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar to'g'risida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda mehnatlarimiz besamar ketmasligi kanalimiz rivoji uchun bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Ikkita vazn toifasida sobiq UFC chempioni Genri Sehudo amaldagi chempion Aljamain Sterling bilan jang qilishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Genri Sehudoning gaplari: "Men tayyorman. UFC va Dana bu jangni xohlaydi. Men tomonidan hamma narsa imzolangan. Biz faqat Aljamain Sterlingni va UFC mening toj kiy sanamni e'lon qilishini kutmoqdamiz. Shon O'Malley kamarni qaytarib olganimdan keyin navbatdagisi sen bo'lasan" deb aytib o'tgan Genri Sehudo. Qadrli do'stlar, avvalroq ham Genri Sehudo hamda Aljamain Sterling o'rtasida jang bo'lib o'tishi mumkinligi to'g'risida gap-so'zlar tarqalgan va nima deb o'ylaysiz? Dana White anchadan beri jang o'tkazmagan Genri Sehudoga Aljamain Sterlingga qarshi jangni beradi. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Ayni damda Eronlik UFC jangchisi Belal Muhammad yirik planga chiqmoqda. Belal Muhammadning gaplariga ko'ra, u mart oyida bo'lib o'tadigan UFC turnirida Leon Edwardsga qarshi chempionlik jangida yoki bo'lmasa Chimaevga qarshi da'vogarlar jangida jang qilishga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Belal Muhammadning gaplariga ko'ra, hattoki Hamza Chimaev vazn qila olmagan taqdirda ham Chimaev bilan jang qilishga tayyor ekan. Belal Muhammadning gaplari: "Hozirda eng mantiqiy narsa bu chempionlik uchun Leonga qarshi jang qilishim. Bo'lmasa Chimaev bilan xuddi shu kartada jang qilishimni tashkil qilishingiz mumkin. Men u bilan Londonda jang qilaman. Garchi u avvalgidek tarozidan o'ta olmagan bo'lsa ham, bu da'vogarlar jangi bo'lsin. Men esa bu jangda jang qilishga tayyorman" deb aytib o'tgan Leon Edwards. Polshalik UFC jangchisi Jan Blachowicz Magomed Ankalayev bilan bo'lib o'tgan chempionlik jangi to'g'risida fikr bildirdi va uning gaplari barchani hayratda qoldirdi. Jan Blachowicz bu safar oldingi gaplariga juda ham zid tarzda gapirib o'tdi va uning gaplariga ko'ra, hattoki u Magomed Ankalayevdan ko'ra g'alabaga yaqinroq kelgan ekan. Jan Blachowiczning gaplari: "Ha, men kamarni Ankalayevga berish kerakligini aytgandim, chunki men faqat 5-raund haqida o'ylardim. 5-raund mening xayolimda qolib ketgan edi. Qolgan raundlarni esa unutdim. Endi men jangni qayta ko'rib chiqdim va shuni aytmoqchimanki, durang adolatli natija bo'lgan ekan. Men hatto Ankalayevga qaraganda g'alabaga yaqinroq edim ham deyishim mumkin. Yana bir aniq zarba va men uni texnik nokaut bilan mag'lub qilgan bo'lardim" deb aytib o'tgan Jan Blachowicz. Qadrli do'stlar, ko'rib turganingizdek, Jan Blachowiczdan ikki xil gaplar. Bundan avvalroq u intervyu berganida bu jangda Magomed Ankalayevning g'alaba qozonganligini ta'kidlaganda, ammo endi esa o'zining g'alabaga yaqinroq bo'lganligi to'g'risida gapirgan. Do'stlar, ushbu holat to'g'risida nima deya olasiz? Fikrlarni kommentariyada yozib qoldiring. Yaxshi eslasangiz kerak do'stlar, oldingi dasturimizda Qozog'istonlik UFC jangchisi Shavkat Rahmonov hamda Jeff Neal o'rtasidagi jang bekor bo'lganligi to'g'risida aytib o'tgandim. Ayni damda esa Qozog'istonlik UFC jangchisi Shavkat Rahmonov Jeff Neal'ga qarshi jangi bekor bo'lganligiga quyidagicha reaksiya bildirdi. U o'zining Twitter sahifasiga ushbu postni joyladi hamda ma'lum bo'lishicha, Jeff Neal'da hammasi shunchaki gap-so'zdan iborat deb yozib qoldirdi Shavkat Rahmonov o'zining Twitter sahifasida. Bu tweet Jeff Neal'ning e'tiboridan chetda qolmadi va u Shavkat Rahmonovning yozganlarga quyidagicha javob qaytardi. Jeff Neal o'zining Twitter sahifasiga ushbu postni joyladi va "Jarohat olish menda hammasi gap-so'z ekanligini anglatishini bilmagan edim. Keling, bu jangni qayta tashkil qilamiz" deb yozib qoldirdi Jeff Neal o'zining Twitter sahifasida. Mana endi do'stlar, anchagina qiziqarli bo'lgan xabarga ham yetib keldik. UFC Shavkat Rahmonovga raqib topi bera olmasa, unga mart oyida turnirda juda ham kutilmagan raqibni berishi mumkin. Qozog'istonlik jangchi mart oyida bo'lib o'tadigan raqamli turnirda UFC yoqimtoyi Hamza Chimayevga qarshi jang qilishi mumkin. Bu haqida ko'plab mashhur nashrlar yozishmoqda. Bundan tashqari, AQShlik hamda Yevropalik muxlislar UFC tashkilotidan aynan mana shu jangni tashkil qilishini juda ham jiddiy tarzda so'rab kelishmoqda. Eslatib o'taman do'stlar, Shavkat Rahmonov jangi 14-yanvar kuni Jeff Neal'ga qarshi o'tkazilishi lozim edi. Ammo AQShlik jangchi jarohat oldi va Shavkat Rahmonov raqibsiz qoldi. Bir paytning o'zida Hamza Chimayevga ham raqib topish anchagina muammo bo'lmoqda. Ya'ni ko'pchilik UFC jangchilari Hamza Chimayev bilan jangni rad etishmoqda. Tushunganingizdek do'stlar, ayni damda Shavkat Rahmonovda raqib yo'q, Hamza Chimayevda ham raqib yo'q. Ular har ikkalasi bir xil vazn toifasida jang qilishadi va ko'pchilik aynan mana shu ikkala jangchining jangini juda ham kutishmoqda. Har ikkala jangchida ham mag'lubiyat yo'q.
yo'q. Qadrli do'stlar, nima deb o'ylaysiz, oxir-oqibat ushbu jang mart oyida tashkillashtirilishi mumkinmi? Shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agarda bu jang tashkillashtirilganda, sizningcha kim kuchliroq deb o'ylaysiz? Shaxsan meni fikrimcha, Shavkat Rahmonov UFC da yarim o'rta vazn toifasining keyingi chempioni bo'ladi. Do'stlar, sizda ham fikrlar bo'lsa, fikrlarni kommentariyada kutib qolaman. Mana do'stlar, hozirgi qisqa dasturimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirgacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling. Sport plusdan uzoqlashmang.